davriy sistema va davriy qonun 56 test o'zbekcha to'plam bo'yicha 55 test ruscha to'plam bo'yicha 4 pog'onaning 27 elektroni uchun kvant sonlari yig'indisini hisoblang demak barcha kvant sonlari yig'indisini so'rayapti 4 pog'onada qanaqa pog'onachalar bor 4 s 4 p 4 d 4 f bor bo'ldi boshqa pog'onacha yo'q demak boshlaymiz sda ikkita elektron bo'ladi pd oltita elektron bo'ladi sakkizta elektron ketdi dda o'nta elektron bo'ladi 18 sakkizta elektron bo'ldi yana demak nechta qoldi to'qqizta elektron qoldi demak 4, kere. 4, kere. Hop. Enda, 4 aa, demek, f 9 bo'lishi kerak 4 f 9 bo'lishi kerak ho'p endi 4 f 9 to'qqizni demak f qavatdagi to'qqizinchi elektron uchun hamma kvantsionlarni yig'indisini topishim kerak to'rt fda yettita yacheyka bo'ladi bitta ikkita uchta to'rtta beshta oltita yettita o'rtadagisi nol plyus bir plus ikki plus, plus 3 minus bir minus ikki minus uch demak to'qqizta elektronni joylashtiramiz har bittasiga spinlarni parallel yo'naltirib hund qoidasi bo'yicha joylashtirib chiqamiz va ikkitasiga juft elektron bo'ladi to'qqizta elektron bo'ldi mana to'qqizinchi element demak to'qqizinchi elektron mana bu minus ikkinchi magnitli to'rtinchi ni minus ikkinchi magnitli yacheykasiga joylashdi endi bosh kvantsion to'rtga teng orbital kvantsion uchga teng f uchun uchga teng demak eslatib o'taman s uchun 0, p uchun 1, d uchun 2, f uchun uchga teng va G uchun to'rtga teng ho'p demak f uchun uchga teng bo'ldi magnit minus uch bo'ldi minus ikki bo'ldim bu mana bunda joylashdi oxirgisi buni magnitni ko'rib turibmiz minus ikki va spin'i. eng oxirgi elektroni pastga qarab joylashdi minus bir taqsim ikki spili demak hammasini qo'shadigan bo'lsam to'rtga uchni qo'shsam yetti yettiga qo'shsam minus ikkini besh beshga qo'shsam minus bir taqsim ikkini minus nol besh degani bu 4,5. demak javob 4,5 bo'lishi kerak b